Aka, narxi, sifati вообще chiroyli narsa ekan, bitta bitta aytib bering. Sifati PVC, usti keramika chinni bo'ladi, aka. Размер i 60 ga 47. Ikkita tortmali variant 1 450 000 so'm, 1 450 000 so'm, 1 400 000 so'm ikkita eshikli varianti. Buni, aka, xohlasa подвесной qilib devorga ossa bo'ladi yoki ножка bilan yerga qo'ysa ham bo'ladi. Вообще zo'r. Xo'p, bularchi? Bulari 1 400, 1 350 dan ham qilib beraman, aka. Bu однотонный oq variantlari, teksturalari har xil, mana bu asallarini iniga o'xshagan Yangi variant. dizayn. Да. Mana bunaqa ruchkalari ham bo'ladi, hali qotirishga ulgurmadi, уже sotilib ketyapti. Да, mana bular ham чётко ekan. Bularni aytib keturing narxini. Bular размер i 80 ga 47, PVC dan, suvga chidamli bo'ladi. 1 700 dan ikkita eshuvlilari arzonroq bo'ladi, aka. Mana bunaqa ikki qator tortmali variantlari. Hali успеть qilamiz qo'yishga. Mana. To'g'ri. Ruchkalari hali o'rnatilmagan. 1 800 000 so'm bo'ladi Mana bu. ruchkalari ham noodatiy. Bu yoqda mana, aka, ikkita eshikli variantlardan bor. 1 750 000 so'mdan. Assortiment bomba. Да, mana bu yoqda qora. Вообще zo'r, mana shunaqa Чётко dizayn. ichini qarang. 1 gektar yeri bilan, aka. Gapirmang, вообще чётко ekan. Подвесной bo'ladi, yerga ham o'rnatsa bo'ladi. 1 800 000 so'm. Mana uchtani ham ko'rsating, вообще chiroyli chiqibdi bular. Mana bular ham ikki qator tortmali, mexanizmlari tandem mexanizm, aka, sekin yopiladi, ножка li bo'ladi, подвесной qo'ysa ham bo'ladi. 80 ga 47, ikkita tortmali 1 800, 1 750, 1 700 mingdan. Mana bu yerda yana ikkita dizayn ko'rdim yangi. Bular endi qo'yayotgan ekansiz. Aka, charchab ketdim, hammasini narxi 1 800 mingdan ikkita tortmalilarni. Kelaverasizlar, o'sha gumbaz легендарный do'kon. Легендарный do'kon. S46 qo'li panel gumbaz. Akam nomerlarini yozib qoldiramiz. Mana sizlarga чётко katta ma'lumot bo'ldi. Assortiment bomba. Kelaverasizlar, mana bunaqa двойка larimiz ham bor oynalari bilan, komplekt kerak bo'lsa.